Obding qurisin sani. Sani. Sal qolganda atyorka bir joyingizga kirib ketardi, yaxshi qiz. Voy, rahmat, Batman. Chiroyli qiz ekansiz. Yigitingiz bormi? Unaqa savol bermang. Qara, qara, qara. Hop. Endi mana qara. Yep, ya bitta ham turadi. Ay, 05 bakalashkam. Rahmat sizga, Spidermanim, siz meni bitta o'limdan qutqardingiz. Yaxshi qiz, серьезно ayting, yigitingiz bormi yo'qmi? Odam uyaltirmang, uyalib ketdim. Ay, chunka. Ehtiyot bo'ling. Rahmat sizga, Spidermanim. Серьезно gapiring. Yigitingiz bormi yo'qmi? Bezor qildingiz, boku yigitim yo'q mani, yo'q. Yo'q degan. Dildor aka, sizmi? Men seni sinagandim. Ha, bet kuningga uri toshkor. Ha, semirib ozolmay yo'l. Qarab tursan, yigitim yo'q deb hammaga aytib yursanmi? Hammang bir ko'rsanlar. Dildor aka, to'xtang, men sizni o'rgimchak deb o'ylagandim. Ayrildik. Ayrilmaylik. Chiqmayapti, chiqmayapti. Yo'q. Mana akajon narsalaringiz, mana bu zdachingizga qurt. Bugundan boshlab O'zbekistonda qurt pul sifatida muomalaga kiritildi. Ha ha, Jamshid. Salom bergin kelmaydi. Qurting ko'payib qoldimi? Yo'q. Bilib qo'y, qurt qo'lni kiri. Bugun senda bor, ertaga menda bor. Uzr aka, assalomu alaykum. Qurtni ketidan yugurib ko'zim ko'r bo'lib qopti aka. Doktor, uni ahvoli qanday? Ahvoli og'ir. Doktor, xohlagan qurtingizni beraman. Og'zingizga siqqanicha beraman, faqat uni saqlab qoling, iltimos. Odamzodni sog'lig'ini qurt bilan o'lchayapsanmi? Boring chiqib keting. Kassaga to'lang qurtlarni. Najm aka, biz umuman birga bo'lolmaykanmiz hayotda ham. Nega, ashkim? Mani uydagilar qurtdor oilaga erga berolmoqchilar. Qurtdor oilaga? Vafodorimsiz mani. Bo'ldi, tushundim. Sanga qurti bor bolalar yoqar ekanda, ha? Voy, mazam bo'lmayapti. Voy! Nima bo'ldi senga? Umid aka, mazam bo'lmayapti, bansiga olib boring. Ha, bechora kelinim, shuni bansiga olib bor, ko'rsat dedim, ko'rsatmading. Tur endi o'rningdan. Yaxshiroq doktorga olib bor, ko'rsat. Bu ham birovning bolasi, tushundingmi? Atmaska qilyapti. Agar olib borsang o'lasan. Men ham kelin bo'lganman, o'lganim yo'q. Olib borasanmi, yo'qmi? Olib bor yaxshiroq doktor topib. Olib boraymi, olib bormaymi? Oyijon, doktorimiz aytdi, yigit. Yigit. Ya, o'shada, o'shaqa borib maza qilib cho'miling, nafas oling, barchaga foydali dedi. Voy, bunday yaxshi shunday dedimi? Boringlar bo'lmasa, karbonat angidrid kislorodlardan to'yib mazza qilib nafas olinglar. Barchaga yaxshi dedimi? Voy, muncha yaxshi. Agar men siz borsam, putingni jirtaman bola. Tavay. Bilet olganmisan? Boringlar. Ey, to'xta. Qayoqqa? Ayajon, kelingiz toksikoz-ku. Chunki limon his ichgisi kelib qopti-da. Ha, limon his ichkilari kelib qoptimi? Biz ham toksikoz bo'lganmiz, ariqlardan suv ichganmiz, o'lganimiz yo'q. Olib kelasizmi, Umid aka? Voy, kelinimning ichgisi keldimi? Ber, ber, ber. Beraymi, bermaymi yo ariqda ichsinmi? A, berda, baribir menga olib kelganing yo'q-ku. Meni mushukcham, meni baliqcham, menga sendan boshqa hech kim kerak emas. Tushundik. Sizga mushukcha kerak ekan, ona kerak emas. Aya, noto'g'ri tushunmang, aya. Aya. Siz jetlimisiz? Varlıkçıymış.